o'quvchilarning maktabdagi xavfsizligini o'z bo'ynimizga olamiz va ular o'rtasidagi tartibni nazorat qilamiz. Bolalarning maktabga va bilim olishga qiziqishi albatta biz ustozlarga bog'liq. Shuning uchun har kungi darslarimizni yorqin mavzular, quvnoq-o'yinlar bilan tashkil etishga e'tibor qaratamiz. Maktabimizdagi mental arifmetika to'garagi o'quvchilarimizning bilimlarini mustahkamlash, xotiralarini kuchaytirish, ularning tafakkur doirasini kengaytirishga hamda mantiqiy fikrlash qobiliyatini rivojlantiradi. Bu orqali ular hayotda har sohada ko'p yutuqlarga erishadi va bu ularga katta yordam beradi deb hisoblaymiz. O'quvchilarni salomatligiga doir har qanday masalada ishtirok etish va ularni maktabga kelganida tashqi tibbiy ko'rikdan o'tkazish birinchi darajali vazifamdir. Tez yordam kerak bo'lgan vaziyatlarda esa albatta ularni holatiga qarab birinchi tibbiy yordam ko'rsataman. Bolajonlarga taomlarimizni kun davomida to'rt mahal uyimizdagidek mazali, halol, pokiza holda tortamiz. Kana. Absogi chimi? Si, chak. В частной школе Мирицку дети в неделю три раза занимаются олимпийским видом спорта тхэквондо WT. Как и любой другой вид спорта, тхэквондо WT развивает не только силу, выносливость, координацию движений, но и такие важные качества, как упорство в достижении поставленных целей, лидерство, смелость и справедливость. Мирицку. Шарқона қадриятларга эга мактаб.